Egizak farzand ko'rish ilmiy usullari, xalqona bosida va maslahatlar. Egizak farzandlar nafaqat 2 barobar ko'proq mushkullik, balki 2 barobar ko'proq quvonch hamdir. Ko'pgina turmush qurgan juftliklar bir vaqtning o'zida 2 farzandning ota-onasi bo'lishni orzu qilishadi. Kimdir egizaklar birgalikda ulg'ayganda ko'proq imkoniyatga ega deb hisoblasa, kimdir kelajakda farzand tug'ilishi masalasiga nuqta qo'yib, bir vaqtning o'zida bir o'q bilan ikki quyonni urishni rejalashtirishadi. Bunday qarorning sabablari nima bo'lishidan qat'i nazar, xonadonlikni rejalashtirishning hech bir usuli onalarga egizak farzandli bo'lishga kafolat bera olmaydi. Shunga qaramasdan, akusher-ginekologlar bunday urug'landirish ehtimolini oshirish mumkinligini ta'kidlashadi. Egizaklar urug'landirilishi qanday sodir bo'ladi? Egizaklar bir yoki turli tuxum hujayradan rivojlangan bo'lishi mumkin. Birinchi holda, homiladorlikning dastlabki bosqichida bitta urug'landirilgan hujayra bir-biridan ajralgan ikkita yoki undan ko'p qismga bo'linishi kuzatiladi. Keyinchalik ulardan mustaqil organizmlar rivojlanadi. Boshqa-boshqa tuxum hujayralarining urug'lanishi natijasida esa egizaklar tug'iladi. Bitta urug'lantirilgan tuxum hujayraning noto'liq ajralishidan siam egizaklari tug'iladi. Statistikaga ko'ra, egizaklar tug'ilish ehtimoli 85-dan bittani tashkil etadi. Ota-onaning avlodida egizaklar bo'lgan bo'lsa, bu ehtimolik ortadi. Bitta tuxum hujayradan rivojlanadigan egizaklar tug'ilishiga ta'sir ko'rsatish deyarli imkonsiz. Biroq, ayolda bir necha tuxum hujayra yetilishiga hissa qo'shish mumkin.